alaykum. Aziz kuzatuvchilar, sizler Lucid Logistics Academy'de amalga oshirilgan savol-javoblar to'g'risidagi postimizda qoldirilgan savollaringizga javoblarni anchadan beri logistikada faoliyat yuritib kelayotgan Munisbekdan bu savollarga javoblarni olamiz. Albatta bizlarning sahifalarimizda aktiv holda qatnashib qolingizlar va sizlarning savollaringizga albatta javob olasiz. Katta rahmat. Munisbek, bizning kursimizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchayapsizmi? Yo'q, juda ham xursandman. Birinchi o'rinda sizlar meni bu narsaga chaqirganligingizga, ikkinchisi men o'zim ham xursandman, shu odamlar agar qanaqadir qiziqtirgan savol bo'lsa, bu narsaga javob berishga. Albatta, biz bugun sizdan hamma savollaringizga javob olamiz degan umiddamiz. Kompaniya sirlarini ham ochishga harakat qilamiz albatta. Hozirgi holatda bizlar ijtimoiy tarmoqlarda kelgan savollarga qaraydigan bo'lsak, ko'p kishilarda aynan logistika o'zi nima degan savollar kelib chiqyapti. Hozirgi kunda bu tushuncha hammaga har xil yo'naltirilgan, chunki ba'zi bir odam logistika nima desiz, bu faqat shu yuk olib yuradigan odamlar ekan, yoki yuk tushiradigan odamlar ekan, yoki bo'lmasa faqat dispetcher, ya'ni yuk olish ekan deb o'ylaydi. Aslida unaqa emas. Logistika bu logistikaning birinchi o'rinda har xil turlari bor. Ya'ni o'sha kemon orqali perevozka bor, temir yo'llar orqali perevozka bor. Bizaniki mana bu tracking biznes. Ya'ni yukni A tochkadan B tochkaga saqlangan holda yetkazib berish hammasini. Hozirgi kunda bu O'zbekiston juda ham rivojlangan. Ya'ni bu sohani ichida kiradigan o'zini bo'limlari bor. Har bitta bo'lim, ya'ni faqat dispetchingdan iborat emas, ya'ni uning ichida ketadi dispetching, update, safety, fleet, accounting, hammasi kirib ketadi. Odamlar o'sha narsani sal noto'g'ri tushunadi faqat. Tushunadi. Munisbek, biz birinchi savolimizni berganimizda albatta birikta birinchi berilishi kerak bo'lgan savollardan o'tib ketib qoldik, chunki logistika bu hamma uchun qiziq edi, shuning uchun buni birinchi qilib so'radik. Lekin sizning o'zingiz muvaffaqiyatli sirlaringiz qanaqa? Bu holatga qanday qilib chiqib keldingiz? Nimadan boshladingiz? Qanaqa kirib keldingiz logistikaga? To'g'risini aytadigan bo'lsak, bu soha haqida oldin umuman eshitmagan bo'lganman. O'zi o'sha o'qishga kirib yurgan paytlarimda eshitmaganman. Keyin yaqin o'rtog'im bor, o'sha menga aytib qoldi shu haqida. И mana shu joyda bir tilni ham qo'shib ketaman. O'sha paytda tilim yaxshi bo'lmagan. Ya'ni ingliz tili o'rganib unaqa banan bo'lmagan. Borganimda qaytarib yuborishgan meni. Qaytarib yuborishgan, sandan hech narsa chiqmaydi deb. И o'sha payt meni o'zimga bu motivatsiya bo'lgan. Chunki meni oldimda ikkita vaziyat bor edi. Ellik chetga o'qishga ketish, ellik mana shu yerda ishga qolish degan ikkita maqsad bor edi. O'shanda men qolishga qaror qildim. O'zim ustimda ishladim. Ripsterga bordim, IELTS o'qidim, uyga kelardim. Faqat oynaga qarab o'tirardik, oyna bilan gaplashib. Keyin suhbatga bordim. Men shukr ishga olishdi. O'sha hozirgi bolalarda bir oy vaqt berishadi, ishga kirish uchun trening asosi bir oy bo'ladi. Menga o'sha paytda 10 kun vaqt berishgan. 10 kun vaqt berishgan, 10 kun ichida o'zimizni ko'rsatib ishga kirganmiz. Endi o'sish u yerda ishga kirgandan keyin hech kim sizni ish o'rgatishga majbur emas. Siz keldingiz, siz o'zingiz o'rganishingiz kerak bu narsani. Ya'ni o'zingizda o'tirgan odamdan biror nimani mana qanaqa bo'ladi emas, u qanaqa qilayotganini ko'rib turib u qanaqa qilayotgan ko'rib o'zingizga o'sha narsani kopirovat qilishingiz kerak edi. Ya'ni bu qildi, men ham qilishim kerak. Shu keyingi safar bu qilaman deganingiz, u narsani o'zingiz qilib bo'lishingiz kerak. Ana shu tomonlari juda ham ko'p ko'pchilik bu narsaga e'tibor qilmaydi. Bizning paytda o'zi bu narsa juda ham nima deydi, hamma shunaqa edi. Hech kim o'rgatishga dolzim emas edi, majbur emas edi bizga. Biz o'zimiz o'rganardik. Opitni odamlar oldiga o'tirardik, haydab borsa ham yana kelardik. O'sha orqali sekin-sekin o'sib kelganmiz. Munisbek, hozir siz mana bu savolingizda juda ham bizlarning yoshlarimiz uchun, bizlarning jamiyatimiz uchun og'riqli bo'lgan bir ikkita savollarni tegib o'tdingiz. Birinchisi bu o'qishga kira olmaslik. Siz o'qishga kira olmaganligingiz to'g'risida bir aytib bering. Bu men uchun bir nima deydi, dars bo'ladigan vaqt bo'lgan bu. 3 yil. 3 yil bir yil xizmatga ketgan paytim oladigan bo'lsa, o'sha bilan 4 yil yo'qotganman. 4 yil. O'sha 4 yil yo'qotganman. 5-yil tavakkal qilib kirib ketganman. O'zim bu payt ishlayotgandim. Bu o'qishga kira olmaslik hech narsa emas. Hozirgi kunda o'qimaydi degan status yo'q. Ya'ni diplomsiz ham ish qilsa bo'ladi, diplomsiz ham pul topsa bo'ladi. Albatta.
Bu bana bizani yoshlarimiz ko'pchiligi o'qishga kira olmagandan keyin sizga o'xshash dilemma oldida qolishadi. Ya'ni ikkita yo'l tanlash, yoki chetga ketish, ishlashga yoki o'qishga, yoki shu yerda qolib harakat qilish. Siz shu yerda qolishni tanlagansiz. Sizni shu yerda qolishingizga sabab bo'lgan yoki turtki bo'lgan sabab. Endi bu hammani o'zining dunyo qarashidan kelib chiqadi. Birinchi o'rinda hammani o'zining dunyo qarashidan kelib chiqadi. Menga motivatsiya bo'lgan narsa men bilardim, shu qanchadan keyin qancha pul topa olaman. Bu yerda ham o'qishga kirsa bo'ladi. Menda bitta plus tomon menda ligota bor edi oxirgisida. Men o'shaning uchun risk qilmoqchi bo'lganman. O'sha risk Allohga ming shukr o'xshaganman. Bu bilan yoshlarimizga aytsak bo'ladiki, risk qilinglar va albatta o'z maqsadlaringizda clear vision deydida, o'zingizni maqsadingizni ko'ra bilishingiz kerak, nimaga erishmoqchisiz. Siz hozir aytganingizda nimaga erishmoqchiligimni bilganman deyapsizda, to'g'rimi? Shunaqa. Представление bo'lgan sizda, tasavvuringiz bo'lgan narsa. Tushunarli. I bizlarning yoshlarimizga ham tegishli bo'ladigan masalalardan biri bu til o'rganish. Til masalasini bilishga kelganda, siz o'rgandim o'zim qatnab deb aytayapsiz. Sizda shuni o'rganish uchun, ishga kira olish uchun kerak bo'ladigan o'rivinga chiqish uchun sizga qancha vaqt kerak bo'ldi? Menda o'zi fundament bor edi. Fundament bor edi, lekin svobodni gaplashishga. Endi u yerda amerikanistan o'zi o'tiradi. Ularni gapirgani ularni tushunish uchun ingliz tili anaqasi o'rivin juda ham ko'p balamasdi menda. Menda 4 oy vaqt ketdi. 4 oy vaqt ichida o'sha hammasini 100% deb ayta olmayman. O'sha ishga kiradigan darajada yetishga menda 4 oy vaqt ketdi. 4 oy vaqt ketdi. Siz boshlashingizdan oldin o'rivingiz qanaqa edi? Pre-intermediate, intermediate? Intermediate. Intermediate, da? Intermediate'dan ya'ni уже amerikanistlar bilan native speakinglar bilan bemalol gaplasha olish uchun, informatsiya qabul qilish uchun 4 oy boshida bo'ladi. Boshida bo'ladi, gapiradi tushunmaysiz. Boshida bo'ladi, o'zingizni til nima uchun kerak? O'zingizni o'ylayotgan narsangizni o'zingiz yoritib berishingiz kerak. Gaplashayotgan odamingizga. Boshida bo'ladi, yoritib bera olmaysiz, tushuntirib bera olmaysiz ularga odamga. Hammasi vaqti-vaqti experience bilan kelib chiqadi. Tushunarli. Munisbek, bizani xabarimiz bor. Siz hozir Lucid Logistics Academy'da ustozlik qilyapsiz. Tushunarli. Studentlar tayyorlayapsiz, shogirdlar yetkazyapsiz. Уже bu agar adashmasam sizda 2-chi yoki 3-chisi уже tugatayotgan bo'lasiz. Sizda savol. Ko'plarda logistika kelayotganda noto'g'ri taassurot bo'lishi mumkin. O'qish qanaqa bo'ladi, nimalarni o'rganish kerak, tushuncha, miflar bor har xil. Shunaqa sizga keladigan student nimalardan voz kechgan holda, nimalarga tayyor bo'lgan holda sizga kelishi kerak? Birinchi o'rinda boshqa odamlardan olgan taassurotini, olgan ma'lumotini o'sha Lucid akademiyasiga eshigiga kirayotganda tashlab kelish kerak. Birinchi o'rinda keladi logistika nima desa, u yük olish. Yoki dispatching, yük olish. Yük olishda o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. Uni o'sha protsessda bo'lganda biladi u odam. Ikkinchi o'rinda qancha pul topaman degan savol bilan kelishadi. Qancha pul topish ham u o'zini qo'lida. O'zini qo'lida, o'zini qanaq ko'rsatish qo'lida. O'zini qanaq ko'rsatsa, o'shanga yarasha oyligini chiqib o'radi. Sizni kurslaringizda studentlaringiz muvaffaqiyatli bitkazishi uchun yaxshi bilimlarni olgan, ham amaliy, ham nazariy bilimga ega holda chiqishi uchun studentlar nimaga intilishga, qanaqa o'qishi kerak? Aytgan bo'lardim, faqatgina olib ketilgan narsani uyda qaytarsa, darsda xayoli boshqa joyda bo'lmasa, bu o'ylayman oson bo'ladi. Chunki meni imini o'tayotgan darslarimda men o'zim dispatching update uchun tursam, qolganlar kelib fleet bo'yicha dars beradi. Kimdir kelib safety bo'yicha, ya'ni har bitta soha o'zini bo'limni o'zini professionallar kelib dars beradi. O'shandan nimadirni o'rgansa ham, u uni katta yutug'i. Demak, sizning darslaringizga siz alohida yana ustozlar, specialistlarni jalb qilasiz. Albatta, har bitta bo'lim bo'yicha o'zini professional kelib menda dars o'tib beradi. Albatta, juda yaxshi. Katta rahmat. Endi o'qishni bitkazdi yigitlar. O'qib chiqishdi. Ishga kirish kerak. Ko'plari bizlardan so'rashadi, o'qishga kirishimiz, ishga joylashishimiz uchun nimalarga, qanaqa ko'nikmalarga ega bo'lishimiz kerak? Til bilishimiz qanchalik kuchli bo'lishi kerak? Til bo'yicha javob berdingiz. Lekin ko'nikmalarga keladigan bo'lsak, qanaqa ko'nikmalarga ega bo'lish kerak? O'sha aytganimda birinchi o'rinda til.
İkincisi muomala. Muomala juda ham katta ahamiyatga ega. Nimagaki siz u yerda haydovchi bilan gaplashasiz. Yuk beradigan inson bilan gaplashasiz, ya'ni broker bilan gaplashasiz. I o'sha ishlayotgan joyda o'zini komandasi bor. O'sha komandan orasida ham bolalar bilan har doim muomala bo'lishi kerak. Shunchasi. Qanaqa aytsa bo'ladi bu narsani? Disiplin, ya'ni tartib-intizom. Bu tartib-intizom sizni ishga qanaqa qarashingizni, ishga bo'lgan ishga nisbatan bo'lgan hurmatingizni ko'rsatib beradi. Tushunarli. Shu ishda qobiliyatga ega bo'lgan studentlar inshaalloh ish topish imkoniyati kattaroq bo'ladi albatta. Albatta. Tushunarli. Munisbek, ishga qabul qilindi. Kirdi ishga. Alhamdulillah. Endi ishlash. Hamma proses tez bo'lib ketadimi? Albatta, har bir proses bo'yicha ketamiz. İşe joylashdi. Har bir ishning o'z qiyinchiliklari bor. Eshitganmiz, dispetchingda, tracking biznesda juda ham bosim kuchli, stress katta. Bir vaqtning o'zida bir nechta ishlarni bajara olish kerak. Bu yangi kelgan ishchiga birdaniga yuklanadimi? Yo'q, sekin-sekin experience, ya'ni tajriba oshgan sayin. Yo'q. Yangi kelgan ishchilarga bu narsa sraz yuklanmaydi. O'sha birinchi aytganimdek oldidagi odamlar o'rganib ketaveradi. Sekin-sekin bittasini beramiz, ikkitasini beramiz, uchinchi muammoni beramiz. Uni hal qilishiga bog'liq, uni qanaqa olib ketishiga bog'liq. Biz unga ishonchimiz bo'lgandan keyin biz unga vazifa berishimiz mumkin. Ungacha biz hammasini o'zimiz qilamiz. U o'rganib ketaveradi. Hammasini. Ishga kirganda hammaga qiziq bo'lgan masala, oylik masalasi. Birinchi kirgan sizlarning korxonalaringizda ishga kirgan update kami, dispatch ke, safety fleet yo'nalishlariga kirganlar. Qancha oylik? Men maslahat bergan bo'lardim, birinchi o'rinda oyligiga qiziqmasdan. Chunki hamma biladi, necha puldan, necha pul summagacha pul topishni hamma primerlar biladi. Logistika desangiz, bo'ldi, birinchi o'rinda oylik uradi o'zi ularga. Hamma joyda o'ylashimcha bir xil boshlanish summasi. O'sha hamma bilgan summa. Uni osh yoki ko'tarilishi odamning o'ziga bog'liq. O'sha aytgan dispetcher bo'lsa ham, update bo'lsa ham, fleet bo'lsa ham, safety bo'lsa ham, hammasi o'zini qo'lida. Tushunarli. Belgilangan summa yo'q. Mana shuncha olasan bo'ldi. Bo'ldi, unaqa degan narsa yo'q. Ishini ko'rsatadi, ishlaydi, sekin-sekin hammasi bo'lib ketaveradi. Albatta, tushunarli. Unaqada oylik masalasidan siz sekingina bizaga buni javobini bermadingiz deb qabul qildik. Lekin baribir biz sekin-sekin uni tagiga yetishga harakat qilamiz. Mayli, unaqada Lucid Logistics Academy bir nechta turdagi mutaxassislarni tayyorlashadi. Ya'ni dispatch bilan update bitta yo'nalishda deylik. Accounting bo'yicha alohida o'qitiladi, safety bo'yicha alohida o'qitiladi, fleet ham alohida. Aytingchi, accounting, dispatch, safety, fleet ularning farqlari, ularga kerak bo'ladigan ko'nikmalar har xilmi? Talablar qanaqa? Dispatching bu alohida bir deb olsak bo'ladi. Chunki ular kompaniyani o'sha pul bilan ta'minlab turadigan inson desak ham adashmaymiz. Dispatchlar bo'lmasa trakam yurmaydi. Ya'ni o'sha haydovchi yurolmaydi. Update har bitta olingan yukni o'sha A nuqtadan B nuqtaga borishigacha yo'lda qanaqa muammo bo'lsa, o'sha narsani hal qilishga javob beradi. Fleet. Fleetni oladigan bo'lsak, trak buzildi. Yoki nimadir kerak, yoki massa almashtirish kerak, yoki deylik servisga borish kerak. Ya'ni bizani tilda o'z ustaxonaga deyishadi, o'shanga borish kerak. Fleet o'sha narsa bilan shug'ullanadi. Safety ko'plar safetyga anaqa past nazar bilan qaraydi deb o'ylayman. Bu noto'g'ri. Safetyni qiladigan ishi juda ham kompaniya uchun muhim. O'sha driverni loglari, dokumentatsiyasi bor. O'sha accounting bu driverning oyliklari, paymentlar, hamma narsa bilan shug'ullanadi. Ichkarisiga kirsak, hammasi nima bilan shug'ullanish ma'lumot juda ham ko'p. Ma'lumot juda ham ko'p. Accounting, safety ma'lumot juda ham ko'p. Bu narsaga o'sha odam o'sha bo'limga o'tirgandan keyin sekin-sekin o'zining ustida rivojlanib ketaveradi, o'rganib. Tushunarli. Lekin mana shu har bir yo'nalishlar bo'yicha angliski bilimi yuqori darajada bo'lishi kerak. Xuddi shunaqa. Munisbek, bizlar ishga kirdik. Bir necha vaqt ishladik. Endi professional darajasiga chiqishimiz kerak. Professional bo'lish uchun qancha vaqt kerak? O'rtacha
bu hamma insonga har xil ta'sir qiladi. Kimgadir u narsa 6 oy vaqt ketadi, kimgadir 1 yil vaqt ketadi. Bu sohada hamma narsani bilaman deb hech qachon ayta olmaysiz. Har kuni yangi narsa o'rganasiz. Kerak bo'lsa har kuni yangi muammo, o'sha muammoni qanaqa hal qildingiz, har kuni o'sib ketaverasiz. Bir yildan keyin professional bo'ldim deb aytish juda ham qiyin bu sohada. Birinchi kuni ishga kelgan odam bilan professionalni orasidagi eng asosiy 3 ta yoki 5 ta farq. Main kriteriya. Endi farq juda ham ko'p. Main asosiysi. Asosiy farqni ham sanab bo'lmaydi ular orasida. Bu sizning chunki kelgan birinchi fikrlardan. Oldindan ishlayotgan odam o'zi ishga nimaga kelganini biladi. Nima qilayotganini biladi. Kim bilan qanaqa gaplashish kerakligini biladi. Har bitta tochkadan qanaqa yuk chiqadi-yu, har bitta driver bilan qanaqa gaplashish kerak, o'zini qanaqa tutish kerak, u hamma narsani biladi. Birinchi kelgan odam shunda boshqa dunyodan oldingiz, qo'yib qo'ydingiz, bo'ldi, o'tiribdi, tushunmaydi hech narsani. To'g'ri, tushunarli. Bu masalada endi professional ham bo'ldi deylik. Professionallar qancha oylik oladi? Хотя бы критерийлерде gaplashadigan bo'lsak, oyiga 5000 dollar. Oladi. 4000 dollar. Siz aytayotgan summangiz har birta dispetcher unasini o'zi qiladi. O'zi mehnat qiladi, o'shani orqasini topadi. Kimdir 5000, kimdir 4000 olar. 6000. 6000 oladiganlar ham bo'ladi. 10000ga. Endi u yo'lga o'tamiz. Bu narsa darajaga chiqish uchun avvalambor siz aytgandek tajriba kerak, to'g'rimi? Endi professional ham bo'ldi xodim. Lekin professional bo'lish uchun qanchadir vaqt o'tish kerak, to'g'rimi? Burnout degan narsa bor. Bu narsani hech kim hech qachon bu narsa bo'lishini ayta olmaydi. Ya'ni ishda ichki emotsional darajada kuyib ketish, yonib ketish. Shu narsalardan o'ta olish kerak. Siz bu narsalardan uje o'tgan insonsiz deb qarasak ham bo'ladi. Shu narsalarga, charchoqlarga, yuqori darajadagi stress, to'xtovsiz o'zgarishlar, to'xtovsiz kelayotgan yangi vazifalar, shular bilan to'qnash kelganda odam qanaqa yengib o'tish kerak? Nima qilish kerak? Nima qilasiz siz o'zingiz? Birinchi o'rinda men o'sha ko'chadagi yoki oilaviy muammolarning hammasini shunday ofisimga kirishdan oldin, ofisga kirishdan oldin hammasini esdan chiqaraman. Bo'l, ular meni uchun yo'q. O'sha muammolar meni uchun yo'q. Shekilda men o'zim boshqa odamman, boshqa insonman. Har xil vaqt bo'ladi, asab qilasiz, uyqu, glavnisi, bilasiz, bizda rejim boshqacha. Ularga ko'pchilik organizmga to'g'ri ham kelmaydi. İşte ko'p aytadi, yaxshi pul topasizlar deydi. Yaxshi pul topishdi, o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. O'ziga yarasha mashaqqati bor. Oson narsa emas u. Har bitta odam o'zini ustida ishlash kerak bu narsani ustiga. Har bitta muammo bo'lsa ham asab qilaversangiz, o'zi bo'ldi, 2 oydan keyin siz tamom bo'ldingiz. To'g'ri, bitta inson salom bersa ham, o'zi nimaga menga salom beryapti degan holatga kelib qolasiz. Katta rahmat bu shaxsiy o'zingizni tajribangiz bilan bizlar bilan bo'lishganingiz uchun. Umid qilamiz bizlarni ko'ruvchilarimiz uchun, kuzatuvchilarimiz va Lust Academy, Logistic Academy'ning talabalariga bu juda foydali bo'ldi deb o'ylaymiz. Albatta sizga talabalar bo'lib kelishini, siz ularga ko'proq shogirdlar chiqarishingizni so'raymiz. Niyat qilamiz. Endi bitta ikkita masalalarga keladigan bo'lsak. Umumiy olinadigan masala. Qanaqa? O'zbekistonga logistika keng miqyosda kirib kelmoqda. Keng miqyosda ko'plab korxonalar ochilmoqda va tinimsiz mutaxassislar yetkazib berilyapti. Va mutaxassislarning yetishmovchiligi juda keskin darajada yuqori. To'g'rimi? Ya'ni aynan zo'r mutaxassislar juda kam. Nimaga O'zbekiston bu darajaga chiqdi o'zi? Qanaqa chiqdi? Faqatgina O'zbekiston emas. Bu soha rivojlanayotgan davlat aytsak bo'ladi, Ukraina bor. Oddiy misol. Yo Qozog'iston bor. Turkiyada ham juda ham rivojlangan bu soha. Amerikani o'zida qilsa ham bo'ladi deydi ko'plar. No, hammasi kelib bar ishchi puliga taqaladi. Bu narsani O'zbekistonda qilgan ancha hammaga har tomondan foydali. Tushunarli. Kelajakda ham
ishonib ayta olaman, bu soha hali beri oladigan soha emas. Kimdir aytadi, "A, bo'ldi, anaqa elektronli traklar chiqayotgan ekan." Yo'q. Bu narsa har xil kompaniyalar bor, o'zini yukini o'zi tashish uchun o'shani cover qiladi. Uni ishlayotgan kompaniya, ya'ni carrierga aloqasi yo'q. Muizbek, berilgan savollarimizga javob berganingiz uchun katta rahmat. Biroz bekitib javob berganingiz bo'lsangiz ham, lekin sirlar osonlikcha ochilmaydi, lekin biz harakat qilamiz hali. Muizbek, ko'plarda savol tug'ilishi mumkin yoki niyat tug'ilishi mumkin. Sizga shogird tushaman deb. Sizga shogird bo'lish uchun nima qilish kerak? Menga shogird bo'lish uchun birinchi o'rinda til. O'zim aytganimdek pul tili zo'r bo'lishi kerak. Muomala, tartib-intizom. Qiyinchiliklarga tayyor bo'lish kerak. I yaxshi pul topishga tayyor bo'lish kerak. Men oxirida lekin motivatsiya berdingiz, katta rahmat. Avvalambor sizlarga rahmat chaqirganingiz uchun, chunki bunaqa uchernik sentr, logistikaga o'qitadigan sentr oldin bizga paytda bo'lmagan. Ya'ni bizga paytda degani o'sha paytlarda u treningga kirish, yoki bu sohada tushuncha olish bizga orzu bo'lgan. Ya'ni hozir bu narsa juda ham rivojlangan, keladi, tayyor kurs o'qishadi, tayyor bo'lib bitta kompaniyaga borishadi. Men juda ham xursandman, sizlar rivojlanayotganingizga. Men o'zim ham o'ylaymanki, katta yordam qo'limdan kelgan yordamni sizlarga qo'shishga harakat qilaman. Umid qilamiz, sizda shogirdlaringiz hali ko'p bo'lib, O'zbekistonda aynan o'qishga kira olmay qiynalib yurgan yoshlarimiz yoki bir qiyin dilemma, chetga ketish yoki shu yerda qolib pul topish masalasida qiynalib yurgan yigitlarimiz, qizlarimizga nima yo'l maslahat berasa degan savolga bizlar mana shu videomizda javob topdik degan umiddamiz. Albatta, Munisbekka shogird tushish uchun u kishidan insightlarni olish uchun, bilimlarni olish uchun, balki birgalikda ishlash uchun sizlardan Lucid Logistics Academy'ning kurslariga yozilishlaringizni maslahat beraman. Xabar bor bo'yicha siz yangi kurs ochyapsiz. Shunga yozilib qolinglar, yigit-qizlar. Munisbekka xudo xolisa yaxshi shogird bo'lasiz degan umiddamiz. Lucid Logistics Academy'ga keladigan studentlarga ham niyatlaringiz bo'lsa albatta. Albatta, kelinglar, birinchi o'rinda o'zingizga maqsad qo'yinglar. Keldimmi, faqatgina pulimni to'ladim, o'qidim, ketdim, ishga kirib qolaman emas. O'qidinglarmi, harakat qilinglar. O'zingizlarni har xil kompaniyaga urib ko'ringlar ishlash uchun. Bitta joyga salgina agar imkoniyat bo'lsa emlashishga, o'sha imkoniyatdan foydalanish kerak. Albatta. Albatta. Katta rahmat yana bir bor. Sizga ham katta rahmat. Rahmat. Yana keyingi videolarda ko'rishguncha. Rahmat. Rahmat.